Qizlik pardasini teshib, hujjat qilib beruvdi. Qiziq holat bo'lgan, qabulimga 15 yoshli bir qizni olib kelishuvdi. Qiz 15 yoshga to'lgan bo'lsa ham hayz yo'qligidan va qorni pastida kuchli og'riqdan shikoyat qildi. So'rab surishtirganimizda biron marta hayz kelmaganligini aytdi. Bemorni tekshiruvlardan o'tib kelgan ekan, MRT, UZI qog'ozlari bor edi, hammasini ko'rib tekshirib ko'rsak agar bemorni qorni pastida, ya'ni chanoq sohasida bir katta hosila borligini ko'rdik. Bir onkologik больницаlarga ham borgan ekan, doktorlar aytishgan ekanki, onkologiya borsani deb aytishgan ekan. Qizchani bizlar kresloda chiqarib ko'rganimizda, u yerda qizlarning bir kasalligi bo'ladi. O'sha qizlik pardasini o'zi aslida o'rtasida teshikchasi bo'ladi. U yerdan hayz qoni doimo chiqib turadi. Ushbu qizda o'sha qizlik pardasidagi teshikchaning yo'qligi, ya'ni atreziya, девственный плевы degan bir diagnoz bor, shunaqa kasallik borligini aniqladik. Qizning ota-onasiga uning kasalligi to'g'risida to'liq ma'lumotni berib, ularning roziligini ham olib, operatsionni tayyorladik va o'sha qizni qizlik pardasini teshib, qo'liga hujjat qilib beruvdik.